assalomu alaykum shu yildan boshlab turkiya o'quv darsliklarida de markaziy osiyoni turkiston deb nomlash joriy qilindi va bu to'g'risida yaqinda tarqalgan xabar juda ham ko'plab munosabatlarga shov shuvlarga yoki spekulyatsiyalarga ya'ni siyosiy chayqovchiliklarga sabab bo'lmoqda aslida turkiya bu qarorni shu yilning boshida ya'ni taxminan mart aprel oylarida qabul qilgan edi o'quv darsliklarida de, bo'lib ham tarix darsliklarida de, markaziy osiyoni turkiston deb nomlab boshladim ya'ni hozirgi beshta respublikani turkiston deb nomlayotgani yo'q beshta respublika o'zining huquqiy nomidan voz kechayotgani yo'q aksincha faqatgina tarixda bo'lgan voqelikni o'quv darsliklariga kiritib boshladim markaziy osiyo tarixan juda ham uzoq muddat turkiston deb nomlangan hattoki bizga chor rossiyasi bosib kelgandan keyin ham ma'lum bir muddat ya'ni sovetlar hokimiyatga kelgunga qadar bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi o'n sakkizinchi yillarga qadar mintaqamiz turkiston deb nomlangan odatda imperiyalar o'zlari bosib olgan joylarni o'zlashtirish uchun u yerlarni taqsimlab tashlaydi bo'lib tashlaydi va bo'lingan hududlarda biriktirish qiyin bo'lgan yoki biriktirish ziddiyatlar keltirib chiqaradigan o'zliklar yaratadi va xuddi shunday sovet imperiyasi yoki chor rossiyasi va uning izdoshi o'rindoshi bo'lgan sovet ittifoqi turkistonni parchaladi beshta respublika tashkil qildi va har bitta respublikada boshqa respublikadan qo'shnilardan va bir vaqtlar bitta o'zlik ostida bo'lgan xalqlarni millatlarni har xil nomlar bilan nomladi va mana o'rtadan ancha vaqt o'tib bizda milliy o'zliklar paydo bo'ldi ya'ni kimdir bugun o'zini o'zbek deb hisoblaydi yoki tojik yoki qozoq qirg'iz turkman deb hisoblaydi va bu bugun mintaqadagi aholining asosiy o'zligi sifatida e'tirof etilib ya'ni bizning ongimizga siyosiy tafakkurimizga quyuq o'rnashdi va shu prizma orqali qarash juda ham kuchayib ketdi aslida millatchilik yoki milliy o'zlik bu dunyo tarixi uchun insoniyat uchun yangi fenomen bu taxminan keyingi ikki uch asrda kuchli ildiz otdi lekin undan oldin milliy o'zlik bu asosiy o'zlik emas edi bu qabilalar urug'lar biror shaharlarning kattalashuvi natijasida shakllangan o'zlik sifatida qaraladi tarixchilar tomonidan yoki sotsiologlar tomonidan shuning uchun hamki millatchilik bu insoniyat uchun yangi fenomen va bugun markaziy osiyo davlatlari mana shu o'zlik orqali boshqalarga qarashi anchagina ustuvor bo'lib qolyapti turkiya bu avvalambor o'zining tarixiy darsliklariga markaziy osiyoni turkiston deb nomlayapti va bu yerda hech qanday yangilik yoki ya inqilobiy o'zgarish qilayotgani yo'q tarixiy faktni tarixiy fakt sifatida o'zining darsliklariga kirityapti lekin agar mana shu voqelikka bir qancha davlatlarning munosabatini kuzatadigan bo'lsak bu davlatlarning tafakkuridagi ma'lum bir xavotirlar yoki ularning loyihalariga to'g'ri kelmaydigan holatlarni kuzatishimiz mumkin rossiya hokimiyati yoki ya hokimiyatga yaqin bo'lgan yuqori mulozimli siyosatchilarning hozircha munosabati mavjud emas lekin rossiyada jurnalistlar siyosatchilar va o'rta yoki undan pastroq bo'lgan tarixchilarning munosabati o'ta salbiy ekanligini bugun ijtimoiy tarmoqlardan va ular yozayotgan maqolalardan yoki munosabatlardan ko'rishimiz kuzatishimiz mumkin bu rossiyalik mutafakkirlarning asosiy nuqtasi ya'ni qarash nuqtasi shundan iboratki turkiya NATO ning a'zosi va turkiya bu g'arbning asosiy ittifoqchisi sifatida rossiya davlatchiligiga qarshi loyihani oldinga suryapti va markaziy osiyoni turkiston deb nomlash orqali rossiyaning manfaatlarini blok qilish ya'ni mintaqadan rossiyani siqib chiqarish çıqarış, quvib chiqarishni asosiy maqsad qilib olgan degan bir g'oyani oldinga suryapti ya'ni bir vaqtlar rossiya bizga keldi va mintaqani parchaladi har xil nomlar bilan nomladi endi biz tarixiy o'zligimizni va tarixiy nomimizni eslatgani bilan turkiyaga nisbatan o'zining e'tirozini bildirayotgandek bo'lyapti aslida agarki turkiyaning siyosatiga e'tibor beradigan bo'lsak turkiya hokimiyatiga erdog'an kelganidan keyin turkiya ko'p vektorli siyosat ya'ni dunyoda ko'p qutublilik tarafdori ekanligi yaqqol ko'rinib turibdi garchi turkiya natoning a'zosi bo'lishiga qaramasdan uning g'arb bilan avvalambor amerika qo'shma shtatlari bilan munosabatlari anchagina ziddiyatli va u mintaqada bugun g'arbning yirik loyihasi bo'lgan isroilni eng ko'p tanqid qilayotgan va isroilni xalqaro maydondagi jinoyatlarni eng ko'p ochib berayotgan davlat hisoblanadi turkiyaning rossiya bilan munosabatlari anchagina ijobiy qolgan natoga a'zo davlatlarga nisbatan yoki turkiyaning xitoy bilan munosabatlari ham yoki eron islom respublikasi bilan munosabatlari ham anchagina ijobiy yoki ishonarli deyishimiz mumkin bugun turkiya ko'p qutbli dunyo shakllanishidan juda ham manfaatdor va bugun turkiya g'arbning erdog'angacha bo'lgan qo'g'irchog'i yoki aytgani aytgan deganni degandek qiladigan davlat emas ya'ni turkiya haqiqatda ko'p vektorli siyosat yurityapti va ayni paytda turkiya o'zining o'zligini tarixiy o'zliklarini inkor etish yoki ulardan voz kechish tarafdori emas turkiy dunyo birligi turkiy dunyo hamkorligi bu globallashgan dunyoda o'zliklar asosidagi mustahkam hamkorlik mustahkam ittifoqchilik va transport logistika va savdo iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish yo'li vositasi sifatida ko'rilyapti xitoy xalq respublikasi bu loyihaga munosabat bildirgani yo'q ya'ni turkiston degan so'zga yoki turkiyaning o'quv darsliklardagi turkiston degan nomga xitoy munosabat bildirgani yo'q va bildirish ehtimoli juda ham kam odatda xitoy juda ham ehtiyotkor lekin agarki mintaqa o'zining turkiston davridagi o'zligini ko'proq eslay boshlasa va mintaqa agar shu vektor orqali rivojlanishda davom etaveradigan bo'lsa bu rasmiy pekinga yoqmasligi aniq chunki uyg'uriston o'zini sharqiy turkiston deb nomlaydi va aytish kerakki markaziy osiyoning beshta respublikasi uchun ham birinchi va ikkinchi savdo iqtisodiy hamkorlari bu rossiya federatsiyasi va xitoy xalq respublikasi ya'ni bu nuqtai nazardan mintaqa o'rtasidagi hamkorlik o'zlik va ittifoqchilik va savdo iqtisodiy munosabatlar qadriyatlar asosidagi munosabatlar qanchalik kuchaymasin mintaqa na rossiya uchun na xitoy uchun real yoki potensial tahdid bo'lmaydi chunki rossiya bu qudratli davlat uning harbiy qudrati nihoyatda katta xitoy esa bugun dunyodagi ikkinchi iqtisodiy qudrat ikkinchi harbiy qudrat va u ma'lum o'n yilliklardan keyin dunyoning birinchi qudratiga davogar davlat hisoblanadi ya'ni mintaqa qanchalik kuchaysin qanchalik ular o'rtasidagi munosabatlar mustahkam bo'lsin bu na rossiyaga na xitoyga va ayniqsa ularning ikkalasi tandem munosabatlar shakllantirayotgan davrda ularga tahdid bo'lmaydi va tahdid bo'lish potensiali imkoniyati mavjud emas markaziy osiyo davlatlarining o'zaro yaqinlashuvi bu aslida tajovuz loyihasi emas mintaqa keyingi asrlarda hech kimga tajovuz qilgan emas aksincha mintaqa keyingi asrlarda boshqa davlatlarning qudratli davlatlarning o'ljasiga aylandi parchalandi bosib yok olindi va mustaqilligi yo'qoldi yoki yo'qotildi va shuning uchun hamki mintaqaning integratsiyasi yoki mintaqa integratsiyasidan oldingi uning hamkorligi boshqalar uchun tajovuz sifatida talqin qilinishi bu absurd bir holat hisoblanadi yana bir omil bu tojikiston fuqarolik jamiyati yoki faollarning munosabati tojikiston rasmiylari albatta turkiyadagi o'quv darsliklarni turkiston deb nomlanishiga munosabat bildirgani yo'q lekin ijtimoiy tarmoqlardan ko'rilayotgan kuzatilayotgan voqelik shundan iboratki bu tojikiston jamoatchiligiga u qadar yoqmayapti ya'ni turkiston bu turkiylar vatani turkiston ya'ni turkiylar yashaydigan hudud sifatida biz tojiklar qayerda qolamiz degan savol berilyapti o'tmishda hozirgi markaziy osiyo turkiston deb nomlangan edi va o'sha davrda etnik tojiklar bunga hech qanday e'tiroz bildirmagan ya'ni o'tmishda yigirmanchi asrning boshiga qadar bizning xalqlarimiz bizning millatlarimiz shu qadar bir biri bilan integratsiya bo'lib ketgan ediki u paytda millatchilikning elementlarini millatchilikning unsurlari mutlaq ko'rinmas edi qozoqlar ham o'zbeklar ham namozni tojik tilida niyat qilar edi yoki Amur temur boshqargan davlatning davlat tili bu fors tili bo'lgan harbiy til turkiy til bo'lgan e, ilmiy va diniy til bu arab tili bo'lgan ya'ni o'sha davrning o'ziga xos globallashganini ya'ni globallashuvni ko'rishimiz mumkin bo'ladi shuni aytish kerakki tojikistonlik faollar tomonidan turkiston degan so'zga e'tiroz aslida bu noto'g'ri e'tiroz deyishimiz mumkin o'tmishda etnik tojiklar ham turkiston degan so'zga atamaga hech qachon e'tiroz bildirmagan qolaversa bu bugungi kundagi davlatlar oldida turgan huquqiy masala emas ya'ni hech bir davlat hech bir respublika o'zining xalqaro tan olingan yuridik nomidan voz kechib turkiston degan so'zni qo'llaylik deyayotgani yo'q lekin biz globallashgan dunyoga kirib keldik va mana shu dunyoda bir birimizni tushunishimiz va bir birimiz uchun ya'ni mintaqadagi beshta respublika va beshta titul millatlar uchun hamma uchun qulay bo'lgan ma'qbul bo'lgan so'zni yoki atamani yoki tushunchalarni qabul qilishimiz va joriy qilishimiz to'g'ri bo'ladi balkim kelajakda turkiston emas to'ron degan so'z atama yoki tushuncha to'g'ri bo'lar lekin globallashuv bu lokalizmning teskarisi bir vaqtlar insoniyat borgan sari differentsiatsiyaga uchradi ya'ni taqsimlanish jarayoni ketdi bir biridan uzoqlashuv va xavfsiz bo'lgan davlatlar millatlar sivilizatsiyalar yaratish bu o'tmishdagi asosiy xususiyat edi va insoniyat yigirmanchi asrning oxiriga kelib shu qadar zishlikka shu qadar axborot kommunikatsiyasi bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldiki endi insoniyatdan uzilish imkonsiz butun bir insoniyat yagona axborot hududida yashay boshladi bundan keyin o'zliklar taqsimlanmaydi bundan keyin o'zliklar birlashib yiriklashib kattalashib boradi qaysi bir o'zlik qaysi bir sivilizatsiya zaif bo'lsa kuchlilari tomonidan yutilib boshlaydi va mana shunday paytda mintaqa o'zini saqlab qolish uchun integratsiyadan boshqa chora mavjud emas ya'ni markaziy osiyo yoki turkiston yoki to'ron bu boshqalarga hujum va boshqalarga bosim omili emas bu umumiy kollektiv jon saqlash kollektiv rivojlanish kollektiv o'zlikni saqlash va kollektiv mudofaa loyihasi hisoblanadi va shuning uchun hamki tashqi dunyo bu tushunchadan va tarixiy o'zlikdan qo'rqishga asos mavjud emas albatta kelajakda integratsion jarayonlar zichlashib boradi biz keyingi yillarda markaziy osiyo turkiy dunyo markaziy osiyodan hattoki turkiylar va fosiylarning o'zaro yaqinlashayotganini ko'ryapmiz chunki bu tarixiy talab va tarixiy zarurat hisoblanadi kelajakda integratsiya albatta keyingi bosqichlarga chiqadi va mana shunday paytda o'zaro til birligi va avvalambor dil birligi eng katta zarurat bo'lib qoladi rahmat salomat bo'ling